Assalomu alaykum. K5 avtomobilimiz 2012 yil 121 ming kilometr yurgan, yoqilg'i benzin, 2 ob'yom. Narxi 5 million 100 ming won. Dollarga 3,5 ming yo'q. Videoda ostida yozib qoldiraman dollarda aniq qilib. Mashina ideal holatda. Salon holatlari, orqa sinalari isitadi. Pokiza, ideal holatda K5. Eshik beshko'choq dastur bor. Sidinamiz mana. Shofyor tomonimiz. Elektronik sidina. Sidinalar oldi isitadi, orqasi ham isitadi. Sovutmaydi lekin. Monitor bor. Start stop. Cruise kontrollari joyida. Black box, IPS. Mashina ideal holatda. Kimga K5 kerak bo'lsa, benzin 2 ob'yomligi ideal holatda. Bitta shu chap tomon orqa qanotda kraskasi bor xolos. Holati ideal. Balonlari ham mana urinib yetmaganmi? Bir 60-65%. Chidasa bular bitta qishdan chiqadi.